Chaqaloqlariga bahorda, yozda trendda bo'lgan kiyimlarni kiygizmoqchi bo'lgan onajonlarimizni yangi kelgan kolleksiyamizni bitta ko'ringlar. Yangi kolleksiyamizda beshtalik двойка larimiz, undan tashqari yozda kiygizishga mo'ljallangan yangi kalta va шортик li bo'lgan новинка sliperlarimizni ham Fugi do'konlarimizdan topishinglar mumkin. Videoda ko'rsatilgan barcha kiyimlarni Fugi do'konlarini Chilonzor va Olmazor filiallariga tashrif buyurib, xaridlarni amalga oshirishingiz mumkin. Fugi do'konimizni Instagram va Telegram ijtimoiy tarmoqlaridan onlayn buyurtma bersangiz ham bo'ladi. Доставка xizmati butun O'zbekiston bo'ylab mavjud. Ushbu videoda ko'rsatilgan barcha slip va beshtalik komplektlarni yangi tug'ilgandan boshlab 3-6 oylik bo'lgan chaqaloqlaringizga bemalol kiygizsangiz bo'ladi. Fugi siz va farzandingiz uchun qayg'uradi. Shunday yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun Telegram va Instagram sahifamizga obuna bo'ling.